Dünyadagi eng katta hajmga ega bo'lgan bayroq Tojikiston Respublikasida joylashgan bo'lib, mazkur bayroq loyihasining o'ziga 3 yil sarf qilingan. Ushbu davlat ramzlaridan biri bo'lgan bayroqning uzunligi gigant ravishda bo'lib, u 165 metrni tashkil qiladi. Tojikistonning gigant bayrog'i bugungi kunda mamlakatga tashrif buyurgan sayyohlarga o'z tarixi haqida so'zsiz hikoya qilyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Turfaolam bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga O'rta Osiyoning eng qadimiy xalqlaridan biri istiqomat qiladigan mamlakat Tojikiston haqida ma'lumot beradi. Marhamat, tomosha qiling. Xo'jand qalasi Tojikistonning eng mashhur turistik markazlaridan biri sanaladi. Xo'jand bizga tarixdan ma'lumki, Chingizxonning qamaliga eng uzoq vaqt dosh, aniq aytadigan bo'lsak, chidab bera olgan qala sanaladi. Xo'jand qalasining yosh hozirgi kunda 2000 yil deya belgilangan. Chingizxon uchun eng noqulaylik yarata olgan va taslim bo'lmagan qala bu Xo'jand qalasi hisoblanadi. Qala tarixiga nazar soladigan bo'lsak, Chingizxon mazkur qalani bosib olgandan keyin qala xazinasida bir chaqa ham oltin bo'lmagan. Vaholanki Xo'jand qalasi Xorazmshohlar tarkibiga kirgan eng boy shaharlardan biri bo'lgan. Endi tarixning eng qonli faktlaridan biri. Xo'jand aholisi bosqinchi Chingizxonga shaharning oltinlarini topshirmaslik maqsadida xazinadagi oltinlarni barchasini ichiga yutgan. Buni esa qonxo'r Chingizxon bir sotqindan bilib, o'sha sotqinni qornini birinchi bo'lib yordirgan. Ne ko'z bilan ko'rsinki, uning qornidan oltin tangalar topilgan ekan. Shundan keyin qonga to'ymagan va oltin vasvasasiga uchragan Chingizxon butun shahar aholisini, tasavvur qiling, 3 yoshli boladan tortib, qilichdan o'tkazgan ekan. Tarix zarvaraqlarini bir-bir varaqlasangiz, unda Iskandar ko'l nomi chiqadi. Bu ko'l ham ayni damda Tojikiston Respublikasida joylashgan bo'lib, Aleksandr Makedonskiy O'rta Osiyoga bostirib kelgan paytda hozirgi Tojikiston hududida joylashgan bir shaharni umuman bosib ola olmaydi. Shunda Iskandar daryo o'zanini shahar ustiga burib yuborib, erk uchun kurashgan xalqni suvga g'arq qiladi. Ayni o'sha hudud, ya'ni Aleksandr suvga g'arq qilgan hudud, aniqrog'i shahar o'rni ko'l bo'lib qoladi va u bugungi kunda Iskandar ko'l nomi bilan yuritiladi. Tojikistonning eng qadimiy shaharlaridan biri bu 5000 yillik tarixga ega bo'lgan Panjikent shahri sanaladi. Ushbu shahar nomi tarjima qilinganda 5 aholi ma'nosini beradi. Panjikent shahri ham zamonaviy Tojikistonning eng sayyoh ko'p tashrif buyuradigan markazlaridan hisoblanadi. Shaharning qadimiyligi bugungi kunda unda saqlanib qolgan tarixiy qalalar bilan birgalikda uning qadimiy devorlaridan bilinib turadi. Mavzuni hali ko'p davom qilamiz. Like bosishni unutmang. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz so'ragan ma'lumotlar oldinda.